Otamni traktori botib qoldi. Lekin umuman yuragi tog' odamda, tavba, shunday inson bo'ladimi, a? Men bo'lsam, ey, botsa botib qoldi, boshqa traktor chaqirib tortib chiqazib olamiz derdim. Hozir o'zi qiynalib harakat qilib yotibdi, lekin chiqadi o'sha joydan. Bismillah, bismillah, bismillah. U oldi ko'tarildi. Yoshligimizda mana shunaqa qilsa rosa qo'rqar edik. Endi bilsam, o'zim 30 ga kirgan bo'lsam, meni otam bir 60 yillik, 40 yillikmikan, endi bilmayman yili necha yillik tajribalida. Bismillah, chiqdi, chiqdi. Hurray! Otajonim. Ana chiqdi. Voy, chiqdi, mashalloh. Gap yo'q. Judayam yuragi tog' insonda.